Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Aka, qaranglar. Farg'ona kanali. Bu Farg'ona kanalida paxirlab sug'ursa ham bo'laverar ekan yerlarni. Paxirlab sug'urib yuborsa ham bo'laverar ekan. Lekin bu Farg'ona kanalidan olish mumkin emas ekan. Biz o'shaning uchun o'zimizni Qo'qon самодельный nasosimizni qo'yib berdik. Hozir uni ko'rsatamiz. Qani aka, yuraveringchi. Hozir biz sizlarga mana Qo'qon самодельный nasosimizni qo'yib beramiz, ko'rasizlar. Olish mumkin emas ekan Farg'ona kanalidan, biz mana soyga qo'yib berdik. Uni tagida o'tgan, Farg'ona kanali tagida o'tgan mana soy, mana ko'rib turibsizlar, soy, ha? Soyga biz mana Qo'qon самодельный nasosini qo'yib berdik. Qo'yib berdik. Endi hozir biz sizlarga ko'rsatamiz, suvini ko'rsatamiz. Yo bale! Mana suv. Xudo xolasa suv. Чётко chiqaryapti, xudo xolasa. To'la 30 kilovat, 55 kilovatni o'rniga qo'yib berdik. Подъём lari ham вообще zo'r mana. Bu yoqdan ko'rsatamiz подъём larni. Чётко, inshaalloh. Like, подписка ni ayamaymiz. Bosamiz. Aha. Amperlarni ko'rsatamiz hozir.